Cəsur Umirov uyləndə boya getməyən qızını zorlayan üçün xonanda Cəsur Umirov cinayət işləri boyunca Kattaqorğan şəhər sudunun 2021-ci il 2 fevraldakı hükümüne görə Cinayət Kodeksinin 118-ci moddəsi namuska tegish birinci qismi bilan aybli deb topilib, unga 5 il müddətkə azadlıqdan mahrum qilish cəzası təyinlənən edi. Oradan 4 ay ötüb 2021-ci il 8-ci iyun günü Özbekistan Respublikası Oliy sudu cinayət işləri boyunca sud loyihəsinin Yopuq sud majlisida mazkur jinoyat ishi bo'yicha jabrlanuvchi va sudlangan Jasur Umirovning advokati tomonidan kassatsiya tartibida bergan shikoyatlar asosida ushbu jinoyat ishi ko'rib chiqilib, ozodlikdan mahrum qilish jazosi ozodlikdan cheklash jazosiga o'zgartirildi va 10 iyun kuni xonanda Jasur Umirov qamoqdan chiqib, oila a'zolari bag'riga qaytdi. Zamon.uz muxbiri xonandaning yaqinlari bilan bog'lanib, uning ayni paytdagi ahvoli haqida qiziqdi. Xonandagi yaqin kishilardan birining aytishicha, ayni paytda Jasur Umirovning ahvoli qoniqarli, u o'zini yaxshi his etmoqda. Eng muhimi, Jasur Umirov Shahzoda Mo'minovaga uylangan, ularning to'yi bo'lib o'tgan. Ayni paytda xonanda Shahzoda Mo'minova bilan birga yashamoqda. To'y Jasur Umirov jazo muddatini o'tayotgan paytda bo'lgan. Shahzoda Mo'minova to'y liboslarini kiyib, kelin salom qilgan. Eslatib o'tamiz, ijtimoiy tarmoqlarda Furqat Roziyev, ya'ni qizning otasi Jasur Umirov qiziga uylanishini, aybini yuvishini, baxtli qilishini aytganini bildirgan, baxtli qilishini aytganini bildirgan hamda tergov jarayonida fotiha to'yi bo'lganini ma'lum qilgan. Jasur Umir